O'rtoqlar, sizlar bilan Killer va bugun biz birgalikda hammamiz bilgan Minecraft o'yinini mazza qilib o'ynaymiz. Lekin bu mirga nimadir yetishmayapti. Lekin nima? O'ylab ko'ringlarchi. Albatta Articraft. Shu yetishmayapti bizaga. Hozir 3 gacha sanayman-da, u yerda paydo bo'lib qolamiz. 3, 2, 1. Hoppa. Biz Artifact serverdamiz. Ha, bu menda kompyuter yo'q, noutbuk yo'q, shuning uchun Poco Launcherda kirishga majbur bo'ldim. Agarda sizlar ham o'ynashni xohlasangiz, kirib o'ynang. Men bu yerda anchadan beri o'ynayapman. Bu yerda har xil narsalar, kamon, lekin nimagadir yo'q qilib qo'yishibdi o'qlar ekan. Xo'sh, bu yerda atigi ikkita server bor o'yin uchun Battle Royale. Agarda men ham Battle Royale'da o'ynashimni xohlasangiz, videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Agarda 200 ta bo'lishimiz bilan Battle Royale'da maza qilib o'ynaymiz. Qani, давай, bosh. Xo'sh, bular oddiy axlat. Просто axlat bular. Tashlab olaydi. Hammasi axlat. 2000 years later. Agarda buni kimdir bilandir o'ynashimni xohlasangiz, videoga like bosib obuna bo'lib qo'ying. Tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak. Bizni maqsadimiz 100 ta bo'lish. Ozgina qatyapti-da, lekin olmosni chap qo'limdan olay. Ko'rinib turish uchun nima qildim? Bas. 1 daqiqa. 1 daqiqa 50 soniya. Bo'lsin, hamon ham qatyapti ya. Mana sandiqda ochaman, ko'rasizlar. 3 2 1. Qaranglar, buni bitta totem oltin olma. 23 ta olmos blok, temir blok, lazurit, oltin, full aslahalar. Qarang, bunday narsalar kimda bor? Kimda bor? Xullas, kim shuni ismini o'qigan, ismini o'qigan bo'lsa, kommentga yozib qo'ysin. Qanday jon full edi. Xullas, просто bu nimalarimni qo'yib qo'yay. Qaranglar, qancha narsalarim bor. Hozir nima o'rniga qo'yay? Mayli, mana shu odam oldiga boramizda. Dream. Dream bacha. Dream pacha, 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 dream pacha. Брат, bu sizga almaz, 3 ta almaz. Sizga, брат. Sizga dream, dream. O'zi bu meni ham skinim, просто yuz qo'yib bo'lganman. Xo'sh, обзор ni boshladik. Undan oldin mana кирка ni, qimmatbaho кирка ni qo'yib qo'yay, qimmatbaholigini qaranglar. Endi eng qizig'i nimani o'rniga qo'yay? Fakelni o'rniga. Joy ko'pligida ishni qayerga qo'yishni bilmayapman-da. Qayerga qo'yib tursam bo'larkan buni? Bitta yashirin joy bor, hech kim topolmaydi. Hozir burib olaydi. Stop. Maniki qo'yaydi. Shunda esimdan chiqib qolmaydi. Bo'ldi. Mana shu yerda hech kim ko'rib qolmamiş. Mana shu yerdaligi esdan chiqmasa bo'ldi. Bitta. Xo'sh. Agarda bu yerga borsangiz, bu yerda xullas, любой joyga teleport qiladigan joy bor va bu yerga tushsangiz survival bor. Bu sandiqlarda hech narsa yo'q. Shoh Rusbek. Ha, bu просто nimadirlar bilan maqtanib qo'yyapti-da. Qalaysiz, bro? Qalaysiz, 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 qalaysiz. Qalaysiz. Yozaylik-da video. To'g'ri yozib. Xullas. Xullas, agarda bu yoqqa mana shu survival to'g'risiga qarab borsangiz, mana shu tarafda nima bor? Nima edi? PvP zonasi bor va bu yerda sandiqlaringiz bu yerga chiqibdi. Parkur qilib, yana chiqa olaman. Просто qanaqa qilib bilmayman. Qizil zonada, qizil nimani oldidan bitta o'tsanglar PvP zonasi. Bu o'tolmadim. Bilmam. Ishqilib bu videomga endi ban berib yubormasa bo'ldi so'kinganimga. Xo'sh, bu yerda PvP zonasi aytganimdek, bu yerda esa nima, survival bor. Bitta sakraymiz, sakrasak o'lmasda. Ha bo'ldi. Ha bo'ldi. Shu qolib ketdim endi. Chiqish uchun spawn. Ha, bunday qilib spawn. Teleportga ozgina qolibdi. Apati. Skinim qo'yishni bilmadim. Shuning uchun rozi bo'lasizlar. Agar skinim qo'yishni bilganimda allaqachon nima qilib skinim qo'yib u bu qilardim. Qo'limdan uncha ketdi. Tezroqda nima ekan. Bu yoqda tanishtirmabman. Bu tarafda mana bu yerlarda case bor. Donat case bor. Menda ikkita case'im bordi, ochib yubordim. 9 marta o'libman. 5 soatdan beri o'ynayapman ekan, 0 ta kill. Kimdir menga $3 nima qilib beribdi. Bu yerda baliq ovlasangiz ham bo'laveradi. Mana bemalol ovlasangiz bo'ladi. Menda qalmoq bor-ku, sandig'imda ko'rgan bo'lsangiz. O'shanda. Xo'sh, endi biz anarxiyaga borib ko'ramiz. Anarxiya deyiladi. Xullas, qayerlardadir kovlar u bu qilishadi yosh. Xo'sh, bular 30 kun. Masalan, o'zinglar agarda bu serverda o'ynashni xohlasangiz, men qachondir kirganimda sizlar killer, men sizni tanidim yoki men sizni obunachizman deb yozsanglar, sizlarga naqd 5 ta olmos blok, 4 ta oltin blok hamda bitta netherite beraman. Bitta aslaha ham beraman. Agarda menga nima qilsanglar, yozib yuborsanglar chatda. Bu yerda nimaligini bilmadim. Bu yerda pechkalar bor, birov olib qo'yishi mumkin, shunga e'tibor berib nima qilib turasizlar. Bu yerda narsalaringizni sehrlasangiz bo'ladi. Bu yerda sehrlagan narsalaringlarni sehrdan yo'q qilsanglar bo'ladi. Agarda kimdir nima qilyapti? Oho, toshini yirtyapti ekan bunda. Bunda ham 2 marta. Agarda bu tarafga boradigan bo'lsak, bu yerda ham nima bor? Shunga o'xshash Netherga, xullas, o'zi tushundinglar, Nether narsalari bor bu yerda. Bu yer yangilash uchun pastlar tozalash kerak, lekin bular bilishmayapti. Mana bloklarni tozalash kerak, mana ularni. Mana olmasning kirkasi bor, iflos. Xo'sh, endi tepaga chiqamiz. Kanalga like bos, videoga like bosib kanalga obuna bo'lib qo'ying. Bizning maqsadimiz 100 ta bo'lish. 100 mingta qilib bersalar ham roziman. Mana hattoki 22 ta temirim ham bo'pti. 10 ta temirim berib yuboraman. Nether lazuritdan naqd 30 ta berib yuboraman. Mayli. Yangi video qildim. Uni montaj qilish kerak. Hozir buni videoga olyapman. Boshqa odam montaj qilyapti hozir. Xo'sh, bu yerda sandiqlar, oshib qolgan narsalarni yoki kerak emas narsalar bu yerga solishingiz mumkin. Yana cheat point yozadi. Spawn. Lekin ozgina qiynalib ketdim. Teleport bo'ladi hozir. Bo'l. Ura, urishga ulgura olmadim. Xullas shunaqa gaplar. Endigina 8 minutlik video bo'libdi, lekin mayli. Agarda meni nomimdan kirsanglar yoki nima qilsangiz, nima desam bo'ladi? Killer, siz kirgan bo'lsangiz, men sizni obunachisiman deb kommentga yozsanglar, ya'ni chatga, chat degan joy bor. Agar ashga yozsanglar, men sizlarga aytganimdek olmos bloklarimni, xullas hamma netherite, nether, xullas любой narsa berib yuboraman, aslahalarimgacha. Aslahalarim ko'ringlar. Aslahalarim full. Agar temir desanglar, temirli, olmos desanglar, olmosli, любой narsa, aytgan narsanglarni beraman. Undan so'ng Birga jamoa bo'lamiz. Yana sizlarga nima desam bo'ladi, $10 money beraman, ya'ni pul beraman. O'yinchi. Xullas, sizlarga aytgan narsangizni beraman. Siz mazza qilib o'ynab ketishingiz mumkin va hozir bu videoni olib bo'lib montaj qilishim kerak. So'kingan joylarimni pip qilish kerak. Xullas, пока пока. Sizlarni Articraftda kutib qolaman. Hoziroq kanalimga obuna bo'ling. Obuna bo'lmaganlarni esa yuziga o'rgimchak odam to'g'ri otib ketsin. Пока пока. He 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 he.